Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kechqurun tarovih namozlarida, hatmi Qur'onlarda, qiyomul layllarda ibodatda turgan, erta tongda saharliklarda duo qilayotgan siz bizlarni Alloh ibodatlarimizni husni qabul aylasin. Azizlar, inson doimo Allohning ne'matidan bahramand bo'lib, yaxshi yashashga o'rganib qoladi. Yaxshilikka, kengchilikka, qanday bo'lsa ham yaxshi sharoitga moslashib boramiz ekan. Bir paytlar kunlar juda issiq bo'lgan paytlarda ota-bobolarimiz kunni issig'idan ma'lum bir o'zlarini qodir bo'lganicha saqlanishgan. Uylariga toklar ekilgan, salqin anhorlar bo'ylariga o'tgan, keyinchalik bir yoshroqlar kattalarni, ota-onani qo'llarida yelpib turgandir. Ana bundan keyin maxsus shamol qiladigan asbob anjomlar chiqdi. Undan keyin hozirga kelib esa mukayif deymiz arabchasiga, konditsionerlar chiqdi. Hamma uyida soya salqin qilishga harakat qiladi. Mikroklimat deb qo'yamiz, suvlar sochamiz. Xullaski hamma intiladi, issiqdan qochadi. Lekin ozgina sabr qilsak, bu issiq o'tib ketadi. Qolaversa, bu juda ham dahshatli ham emas. Bir ozgina salqinga o'tganda uni issig'ini taftidan o'zimizni ehtiyot qilishimiz mumkin. Lekin azizlar, qiyomatda shunday issiq bo'ladiki, shunday harorat ustun bo'ladiki, eng yomoni, eng dahshatlisi qochadigan salqin joy topa olmaymiz. Tangacha keladigan salqin bo'lsa edi, soya bo'lsa edi deb qolamiz. Biz mana shu kunga tayyorlanishimiz kerak, azizlar. Ba'zan bolalarimizni boshidan issiq o'tmasin deb hamma sharoitini qilamiz. O'zimiz ham boshimizdan issiq o'tishligini ehtiyotini qilamiz. Lekin uzoq yillar qiyomatda mahshargohida ham quyosh nayza barobari kelib qolgan bir palladagi issiqlikda soyaga qochishlikni bu dunyoda hayot bo'lib turganimizda tayyorgarligini ko'rishimiz kerak. Qiyomat qoyim bo'lganda quyosh nihoyatda yaqin kelib qolar ekan, azizlar. Shu darajada issiq bo'lib ketar ekanki, mahshargohda turgan odamlar chidab bo'lmas darajaga keladi. Mahshargohda 50 ming yil turiladi. U mahshargohda bir kuni 50 ming yilga teng hozirgi hisobimizga. Birinchidan, quyosh kelib qolganligidagi issiq va insonlarni bir-biriga jips turganligidagi o'zlarini haroratidan chiqadigan issiqlik hamda o'sha kunda do'zaxning olovi insonlarga yaqin kelib turadi. Uch tomonlama issiqlik bo'ladi. Odamlar tanasidan chiqqan terlari gunohlariga qarab miqdoricha ko'milib turadi. Kimdir to'pig'igacha, kimdir tizzasigacha, kimdir beligacha, kimdir yelkasigacha, kimdir tamomila badandan chiqqan terlarga botib turadi. Qani endi soya bo'lsa-yu rohatlansa, lekin topa olmaydi. Hatto shu darajada bo'lib ketarkanki, odamlar mahshargohda qiynalganlaridan tezroq hisob kitob bo'lsa-yu do'zaxga kiradigan bo'lsa do'zaxga, jannatga kirsa jannatga kirsa devorar ekan. Mana shunday deb yuborar ekan qiynalganidan. Lekin mehribon Robbimiz payg'ambarimiz alayhi salatu vassalam orqali mana shunday dahshatli issiq kunlarida biz uchun maxsus tayyorlab qo'ygan soya salqin joy borligini aytib o'tib ketdilar. Bunga harakat qilishimiz kerak ekan. Bugun sizlarni, azizlar, birgalikda mana shu soyada qiyomatda hamma qiynalayotganda rohatlanib turadigan bir soya ostiga chaqirmoqchimiz. Buni Rasulimiz alayhisolatu vassalamning quyidagi hadislari orqali o'rganamiz. Imom Buxoriyda Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu tomonidan rivoyat qilingan ushbu hadis. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam shunday deydilar: Sab'atun yuzilluhumullohu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Yettita toifa kishi bor. Ularni Alloh o'zining soyasidan boshqa soya yo'q bo'lgan mahalda ushbu soyada soyalantiradi. Ya'ni yetti toifa kishini Allohning arshini soyasida turishlikka ijozat berar ekan. Bu yerda Alloh o'zini soyasi deganda Allohning o'zini soyasi tushunilmaydi, balki Allohning arshining soyasi. Mana shu Allohning arshining soyasida faqatgina yetti toifa kishi tura olar ekan. Sig'adimi deb o'ylaysizmi, azizlar? Arshning kattaligiga shubha qilmang. Arsh shu qadar kattaki, u arshni ko'tarib turgan farishtalarni qulog'ining yumshog'idan yelkasiga qadar joydagi masofa necha ming yil yo'l. Mana shunaqa farishtalar ko'tarib turadi. Shunaqa katta Allohning arshini soyasi bor. Endi tasavvur qiling, hech qanday soya yo'q mahalda. Shunaqa hamma dodi fig'on qilib turgan mahalda Allohning arshini soyasida turishlik bu dunyodagi eng rohat joy. Hali jannatga kirmadi, hali hisob boshlanmadi, lekin Alloh mana shu insonlarni qiyomatdagi dahshatdan ham, o'sha mahshargohdagi qiyinchilikdan ham ehtiyot qilib, o'z arshini soyasiga mehmon qilar ekan. Ular kim, azizlar? Hammamiz bo'lishimiz mumkin. Faqat bizdan bunga harakat va taqvo kerak. O'sha 7 toifani payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam sanab berdilar. Birinchisi al-imamul adil, adolatlik imom. Va shabbun nasha'a fi ibadati rabbih. Allohni Robbisini ibodati ila o'sib ulg'aygan yigit. Va rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Va shunday kishiki, uning qalbi masjidlarga bog'langan. Va rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi va tafarraqa alayhi. Va ikki kishiki bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'radilar. Alloh uchun jamlanadilar va Alloh uchun ajraladilar. Va rajulun talabathu imra'atun zatu mansibin va jamalin faqala inni akhafulloh. Va shunday bir kishiki, o'sha soyada turadigan, uni mansabdor bo'lgan yoki go'zal bo'lgan bir ayol zinoga taklif qilganda, men Allohdan qo'rqaman deydigan odam. Va rajulun tasaddaqa akhfaha hatta la ta'lama shimalahu ma tunfiqu yaminuhu. Endi yana bitta kishi shunday kishiki, u Alloh yo'lida sadaqa qiladi va buni maxfiy tutadi. Hatto o'ng qo'li bilan berganini chap qo'li bilmaydi. Va 7-chi toifa va rajulun zakaralloha xoliyan va fadat aynahu. Allohni xoli bo'lgan holatda eslaydi, zikr qiladi va yig'laydi, ko'zini yoshlatadi. Mana 7 toifa: adolatli imom, ibodatli yigit, qalbi masjidga bog'langan kishi, bir-birlarini Alloh uchun sevgan ikki kishi va zinodan go'zal va mansabli ayol chaqirganda Allohdan qo'rqaman degan kishi va Alloh yo'lida sadaqa qilib uni maxfiy tutadigan kishi, hatto o'ng qo'li bilan berganini chap qo'li bilan ko'rsatmaydigan darajada maxfiy qiladigan va Allohni xoli bo'lib eslaganda yig'laydigan kishi. Mana shular 7 toifa bo'lib Allohni arshini soyasidan joy olar ekan. Keling, ularga yaxshiroq tanishib olaylik. Birinchisini al-imamul adil dedik. Adolatlik imom bo'lsa. Hozir adolatli imom deganda hammamiz masjidning imomini tushundik. Hammada shu tasavvur bor. Albatta imom deganda masjidning imomini tushunib o'rganganmiz. Lekin bu yerda umumiy ma'noda imom deganda rahbar tushunadi, azizlar. Hamma ma'lum bir miqdorda rahbar. Imom ham mehrobning rahbari, mayli masjidning imomi bo'lsin, lekin hamma rahbar bu yerda musulmonlarni hamma rahbari nazarda tutilyapti. Xoh u hukamo bo'lsin, xoh u bir korxonani rahbari bo'lsin, xoh bir ta'lim maskanini rahbari bo'lsin, xoh bir ishlab chiqarish sanoatni rahbari bo'lsin, xoh u oilani rahbari bo'lsin. Rahbar bo'lsaki, adolatli rahbar bo'lsa, u albatta Allohning arshini soyasida turadi. Adolatli musulmon rahbar. Rahbarlarni adolatli bo'lishligi mana shuncha muhim masala ekan, azizlar. Adolat deganda mazlumga yordam berish, zulm qilmaslik, adolat bilan hammaga hukm chiqarishlik, ishchilarini bir-birlaridan ajratmaslik, biriga ko'proq vazifa berib, ikkinchisiga ozroq berib, haqqini bir xil qilib, biriga imtiyoz berib, birini qiynamaslik. Qo'yingki, adolat mezoni, shar'iy adolat mezoni qanday bo'lsa, mana shunga amal qilgan har bir rahbar inshaalloh Allohning arshini soyasidan joy topadi. Adolat shu darajada bo'lishi kerakki, azizlar, tashqaridan ko'rgan odam hamma uni adolatiga shubha qilmasin. Umuman hamma joyda har bir rahbar, oilada ota ham adolat bilan turishi kerak. Korxonalarda ham adolat bilan tursakkina, inshaalloh adolat bilan turgan har bir rahbar, imom Allohning arshini soyasidan joy oladi. Agarki u masjidning imomi deb to'g'ridan to'g'ri tarjima qilinganda ham imomga ham adolat talab qilinadi. Adolat shundayki, haqni gapirishlik, shariatni to'g'ri ko'rsatishlik, halolni halol deyishlik, haromni harom deyishlik, odamlarni ezgulikka, amr ma'ruf to'g'ri yo'lga boshlashlik. Mana shu ishida adolat bilan tursa, u ham inshaalloh Allohning arshini soyasidan joy oladi. Ikkinchi, Allohni arshini soyasidan joy oladigan kishi.